Litosfera va uning harakatlari. Litosfera yunoncha litos tosh, sfera shar qobiq degan ma'noni bildiradi, ya'ni yerning qattiq tosh qobig'idir. Unga yer posti va mantiyaning yuqori qismi kiradi. Yer posti bilan yuqori mantiya oralig'idagi chegarani 1909-yili xorvat olimi Andrey Mohorovich aniqlagan. Yer posti tuzilishi va qanligiga ko'ra ikki tipga: kontinental materik va okean yer postiga bo'linadi. Kontinental materik yer posti materiklari tarqalgan. Ularning qalinligi tekisliklarda o'rtacha 35-40 km, yosh tog'larda 55-70 km, Pomir va Hindukush tog'larda 60-70 km, Himolay tog'larida esa 80 km boradi. Kontinental materik yer posti 3ta: cho'kindi, granit va bazalt qatlamlardan iborat. Cho'kindi va granit qatlamning qalinligi 15-20 km. Bazar qatlam esa 10-20 km qalinlikkacha boradi. Yer postida platforma va geosinklinal hududlarga ajraladi. Platformalar yer postining qadimgi nisbatan barqaror va tekislangan qismlari bo'lib, tog' burmalanishlari, kuchli zilzila va vulqon harakatlari kuzatilmaydi. Ularga Sharqiy Yevropa, Hindiston, Sibir, Shimoliy Amerika, Janubiy Amerika va boshqa platformalar kiradi. Platformalar reliefda tekisliklarga to'g'ri keladi. Geosinklinal mintaqalar yer postining o'ta ser harakat hududlari. Ularga kuchli zilzilalar, harakatdagi vulqonlar va tog' burmalanishlari xos. Materiklar va okean botiqlarining paydo bo'lishi haqida turli gipotezalar, ya'ni ilmiy taxminlar bor. Gipotezalardan biriga ko'ra, yer dastlabki paydo bo'lgan davrda qizigan shar bo'lgan. Uning sovishi jarayonida yer yuzasida past balandliklar paydo bo'lgan. Buni pishgan olmaning po'stidagi ajinlarga qiyoslashadi. Demak, keyinchalik past tekisliklarga yog'in sochin yog'ib suvga to'lgan va bir-biriga qo'shilib okean hosil bo'lgan. Reliefning ko'tarilgan qismlari esa materiklarga to'g'ri kelgan. Boshqa gipotezalarga ko'ra, materiklar okean yer po'stining materik yer postiga aylanish natijasida yoki okeanlar o'syapti, materiklar chekkalari esa mantiyaga kirib bormoqda deb taxmin qilinadi. 1912-yilda Alfred Wegener materiklarning siljishi, ya'ni mobilizm g'oyasini ishlab chiqdi. Mobilizm yunoncha siljiydigan, harakatlanadigan degan ma'noni bildiradi. Wegenerning fikricha, taxminan 200 million yil muqaddam yagona Pangea materik parchalanib, asta-sekin hozirgi materik va okean tublar relyefi paydo bo'la boshlagan. Natijada Pangea materiki dastlab 2ga, Lavraziya va Gondvanaga, so'ng hozirgi 6ta materikka ajralgan. Yagona Pantalas okeani o'rnida dastlab Paleotinch va Tetis okeanlari, keyinchalik hozirgi 4ta okean paydo bo'lgan. Keyinchalik litosfera plitalar tektonikasi gipotezasi vujudga keldi. Bu gipoteza okean tubi relyefi va geologik tuzilishi, tog' jinslarining yoshi va ularning geografik tarqalishi tahlil qilinishi asosida yaratildi. Bu gipotezaga muvofiq, yer posti yuqori mantiya qismi bilan birga qalinligi 60 km'dan 100 km'gacha bo'lgan juda katta bo'laklardan, ya'ni plitalardan iborat. Yer postida 13ta asosiy plita ajratiladi. Ulardan 7tasi eng yirik plitadir. Litosfera plitalar to'qnash qismlarining juda faolligi natijasida yosh tog'lar, harakatdagi vulqonlar, zilzilalar hosil bo'ladi. Litosfera plitalari nima sababdan gorizontal siljidi degan savolga olimlar javob topishdi. Aniqlanishicha, bu yer posti bilan mantiya oralig'idagi astenosfera qatlamining yumshoq va elastik holatdagi moddalardan tuzilganligiga bog'liq ekan. Astenosfera yunoncha astenos kuchsiz degan ma'noni bildiradi. Deyarli barcha vulqon o'choqlari ham astenosferaga to'g'ri kelishi aniqlandi. O'rta okean tizmalarida litosfera plitalari mantiyadan chiqayotgan moddalarning halqasimon harakati hisobiga bir-biridan uzoqlashadi. Natijada ular orasidagi yangi okean posti hosil bo'ladi va kengayib boradi. Tog'larning paydo bo'lishi, harakatdagi vulqonlar, zilzilalar, litosfera plitalarining tutashish, ya'ni to'qnashgan chegaralarga to'g'ri keladi. Litosfera plitalarining harakati yer yuzasi reliefining o'zgarishiga olib keladi. Relief yer yuzasining kattaligi, kelib chiqishi, yoshi va rivojlanish tarixi turlicha bo'lgan shakllaridir. Relief so'zi
Fransuzca relief, Lotinchada relievo, ko'taraman degan ma'noni bildiradi. Yer yuzasidagi barcha relief shakllari ichki va tashqi kuchlarning hosilasidir. Asosiy relief shakllariga tog' va tekisliklar misol bo'ladi. Tog'lar quruqlikning 40%ini, tekisliklar esa 60%ini egallaydi. Yer shari quruqligining eng past nuqtasi -405 metr O'lik dengizda. Eng baland nuqtasi 8848 metr Jomol Ingmo yoki Everest cho'qqilari, Himolay tog'larida. Quruqlikdagi dengiz sathidan past yerlar botiqlar deb ataladi. Dengiz sathidan 200 metr balandlikkacha bo'lgan tekisliklar past tekisliklar deyiladi. 200 metrdan 500 metrgacha balandlikkacha bo'lgan yerlar qirlar deyiladi. 500 metrdan 1000 metrgacha balandlikkacha bo'lgan yerlar past tog'lar. 1000 metrdan 2000 metrgacha bo'lgan tog'lar o'rtacha tog'lar. 2000 dan 3000 metrgacha bo'lgan baland tog'lar o'rtacha baland tog'lar. 3000 metrdan yuqorilari baland tog'lar deyiladi. Bular quruqlikning asosiy relief shakllari hisoblanadi.